Matiz tortib olib kelingan, yurmay qolgan, ya'ni ketayotgan joyida birdaniga o'chib qolgan avtomobilimiz shu bilan вообще zavod bo'lmagan. Hozir akkumulyatorlari o'lgan, akkumulyatorlarini перекрыть qilganmiz. Xo'p. Zamoga ochganimizda mana bunaqa holat. Agar eshitilayotgan bo'lsa, bu emulyatorimiz ham rosa migat qilyapti. Endi kameramizda unaqa bilinmayapti mana. Zamoga ochganimizda mana shunaqa migat qilyapti. Gaz, benzin farqi yo'q. Va motor tomonidan ham qanaqadir chiqillagan ovoz eshitilyapti. Endi buni aybi nima? Ko'rsatib o'tamiz. Xo'p. Shunday motor tagiga yamada shunday tushganimizda mana bu yerda massa bo'ladi. Generatorda pastki qismida massa qotgan bo'ladi. Endi buni e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, ana uzilib ketgan bu massamiz. Mana shu massani joyiga ulab qo'yamiz. Bo'ldi, xudo xolasa. Kimga shunaqa o'xshagan holat bo'lsa, mabodaga shu joyini birinchi o'chirtda tekshirishni tavsiya qilamiz.